Assalomu alaykum, hurmatli 571 obunachilari. Sizlar uchun yangiliklarni olib keldik. Kimga qanaqa model kerak bo'lsa, hammasidan bor. 12 Prodan boshlab, mana korpuslarimiz ham bor gil orasida. Honor deysizlarmi, Redmi, Samsung, iPhone hamma modeldan bor. Aksessuarlarimiz ham bor, zaryadniy, chexol, pexol, ko'zlari bor kameraga. Soatlarga ремешоylar bor, har xillaridan bor. Kimga qanaqasi kerak bo'lsa bor gil orasida. Mashinaga ilaydigan narsalardan olib kelib qo'yganmiz uni. Mashinaga simlar to'rttalik bo'ladi. Bittasini olasizlar, to'rt xil telefonni zaryad qilib beraverasizlar. Zashni, chexol hamma yoqlarimiz ham bor. Auralar bor, knopka telefonlar. 5 xil bular. Oq, qora, siniy. Balajonlar. Gil orasida. Telefonlarimiz ham bor, har xilidan bor. S bor, iPhone, Samsung, Redmi hamma modeldan bor. Vakuum desalaring, vakuumlari ham bor. 26 Ultra, Airlar bor.